Assalomu alaykum. O'zbekiston armiyasi ko'rsatuvining navbatdagi soni yana efirda. Demak, bugungi dasturimizda cho'qqilarda, daralarda murakkab vazifalarni bajarayotgan harbiylar. O'zbekiston va Qozog'iston harbiylari birgalikda vazifalarni ado etishda o'zaro tajribalar almashmoqda. Merganlar faoliyatiga bir nazar. Vaqtida berilgan ta'lim tarbiya kelajakda albatta o'z mevasini beradi. Endi esa barchasiga batafsil to'xtalamiz. Qo'shinlarning zamon talabi asosida jangovar tayyorgarligini oshirib borishda xorijiy armiyalar bilan tajriba almashish hamda xalqaro harbiy hamkorlikning o'rni katta. Mudofaa vazirligi qo'shinlarida bu borada ham tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. Chimyon tog' tayyorgarligi o'quv mashqlar markazida Buyuk Britaniyalik mutaxassislar ishtirokida o'tkazilgan navbatdagi o'quv kursi ham bunga yorqin misol bo'ladi. Liderlik o'quv kursi kichik komandir va yo'riqchi serjantlarni jangovar shaylikning yuqori darajalarda vazifalarni bajarish hamda o'zaro hamjihatlikka erishish kabi maqsadlarni ko'zlagan nazariy va amaliy mashg'ulotlar yig'indisi. 4 haftalik maxsus dastur asosida olib borilgan mazkur o'quv kursi davomida sohaning muhim jihatlari o'rganildi. O'zaro tajriba almashildi. Kurs davomida yurt o'g'lonlari uzoq masofaga marsh yurish, jangovar vazifa bajariladigan hududni maketlashtirish hamda harakatlar ketma-ketligini ishlab chiqish kabi sinovlardan o'tishdi. Shuningdek, tog' sharoitida razvedka o'tkazish, hujum hamda mudofaa janglarini tashkil etish kabi turli epizodlar ko'rib chiqildi. Oxirgi guruhga kelguncha shu yerda xavfsizligini ta'minlab turishimiz kerak. Chaproq qolamiz. Shuman, 12 dan. Alfa harakat. E'tiborlisi har bir mavzu bo'yicha mashg'ulotlar harbiy xizmatchilar bilan individual hamda jamoaviy tarzda olib borildi. Kurs qatnashchilari guruh komandiri vazifasini amalda bajarib, bo'linmani boshqarishning muhim jihatlarini o'zlashtirdi. Bunda noqulay sharoitlarda jangovar harakatlar olib borish, harakat davomida duch kelgan dushmanni aniqlash, uni yakson etish bo'yicha amaliy ko'nikmalar mustahkamlandi. Muhim o'quvlarda har bir mavzu yuzasidan olib borilgan amaliyotlar mutaxassislar tomonidan tahlil etildi. Aytish kerakki, mazkur o'quvlar yurt o'g'lonlarining kasbiy malakasini oshirish, ularda yuqori axloqiy ruhiy sifatlarni, jangovar ruhni yuksaltirish, strategik fikrlash qobiliyatini shakllantirishga xizmat qiladi. Shuningdek, mudofaa sohasidagi xalqaro hamkorlik munosabatlarining yanada rivojlanishiga sabab bo'ladi. O'zbekiston buyuk! O'zbekiston buyuk! O'zbekiston joni! Mazkur jihatlar o'quv kursi yakunlariga bag'ishlangan tadbirda ham alohida e'tirof etildi. Kursda faol ishtirok etgan yurt himoyachilariga sertifikatlar tantanali ravishda topshirildi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. So'nggi 4 haftada Britaniya ofitserlari Chimyon tog'larida 30 nafar yosh o'zbek ofitserlari bilan mashg'ulotlarda qatnashdi. O'zaro tajriba almashdi. Mana shunday murakkab muhitdagi mashg'ulotlar harbiy xizmatchini chiniqtiradi, mahoratni oshiradi. Ularning jangovar va qiyin pallalarda to'g'ri qaror qabul qilish qobiliyatini charxlaydi. Biz bu mashqlarda ishtirok etganimizdan xursandmiz. Kelgusida O'zbekiston bilan birgalikda harbiy sohada ko'plab ishlar olib boramiz. Men bu ajoyib markazga yana kelishni niyat qildim. Albatta, zamonaviy bilim va iste'dodga, rahbarlik va yetakchilik qobiliyatiga ega el yurtimiz uchun fidoi vatan himoyachilari yangi O'zbekistonning mustahkam qalqonlaridir. Avval xabar berganimizdek, Shimoliy G'arbiy harbiy okrugining yangi ariq dala o'quv maydonida O'zbekiston va Qozog'iston harbiylari birgalikda vazifalarni bajarish borasida o'zaro tajriba almashdi. Bir necha kun davom etgan mazkur mashg'ulotlarda ikki davlat harbiylari cho'l hududlarida jang olib borish uslublarini amalda qo'llab, ko'nikmalarini oshirdi. Rejaga ko'ra murakkab sharoitlarda berilgan topshiriqlarni ado etib borgan o'zbek va qozoq harbiylarining har bir o'quv joyida o'zaro tajriba almashishiga alohida e'tibor qaratildi. Xususan mashg'ulotlar davomida ishtirokchilar suvli to'siqlarni kechib o'tish, notanish hududlarda razvedka qidiruv ishlarini olib borish, nishon joylashgan joyni aniqlash kabi vazifalarni bajardi. Umuman birgalikdagi harakatlar natijasi o'laroq qo'yilgan barcha topshiriqlar bajarildi. Qadam-qadam o'zgarib, murakkablashib borgan vazifalarni ado etishda zamonaviy jang olib borish uslublari qo'llanildi. Aytish kerakki, so'nggi yillarda Mudofaa vazirligi qo'shinlarining jangovar shayligini yanada oshirish, harbiy xizmatchilarning qo'yilgan topshiriqlarni tezkor va samarali ado etish ko'nikmalarini mustahkamlashda rivojlangan davlat armiyalari bilan birgalikda olib borilayotgan qo'shma mashg'ulotlarning o'rni va ahamiyati katta bo'lmoqda. Bu mazkur o'quvlarda ham yana bir bor o'z isbotini topdi. Maxsus majmuaviy yo'lakdan o'tish borasida esa ikki davlat harbiylari bir-biridan murakkab va qiyin to'siqlarni yengib o'tish borasida kuch sinashib, ham jismoniy imkoniyatlarini amaliy tarzda
namoyon etdi. Hamkorlikdagi o'quvlarning tantanali yopilish marosimida aytilganidek, bunday qo'shma mashg'ulotlar nafaqat ikki davlat armiyalarining jangovar qudratini oshirishda, balki xalqlarimiz o'rtasidagi azaliy do'stlik aloqalarini yanada mustahkamlashda ham muhim ahamiyat kasb etadi. Mashg'ulotlarda faol qatnashgan harbiy xizmatchilar esdalik sovg'alar bilan taqdirlandi. Bir nishon, bir o'q tamoyili asosida bugun harbiy xizmatchilarning merganlik mahoratlari oshirib borilmoqda. Bunda Mudofaa vazirligining merganlar tayyorlash markazi muhim rol o'ynamoqda. Jurnalist Olimjon Sodirjonov ushbu muassasada olib borilayotgan nazariy va amaliy mashg'ulotlarni kuzatdi. So'nggi yillarda qurolli kuchlarimiz safida xizmat qilayotgan harbiy xizmatchilarning harbiy kasbiy tayyorgarligi yuqori darajaga yetdi. Albatta, buning zamirida yaratilgan shart-sharoitlar, moddiy texnik baza muhim ahamiyat kasb etadi. Mudofaa vazirligiga qarashli merganlar tayyorlash markazi ham harbiy xizmatchilarning merganlik borasida salohiyatlari oshishida o'zining salmoqli hissasini qo'shib kelmoqda. Bugun ushbu markaz faoliyati haqida so'z yuritamiz. Tunni tongga ulab bor kuch bilimini ishga solgani holda mamlakat tinchligi yo'lida xizmat qilayotgan yurtning asl o'g'lonlari bu yo'lda hatto jonini ham ayamaydi. Ana shu jihatdan merganlar markazida o'tkazilayotgan mashg'ulotlarda harbiy xizmatchilar merganlikning yangicha usuli va uslublarini amalda qo'llab, mahoratlarini oshirmoqda. Ushbu amaliy o'quvlar davomida vatan himoyachilari bilan mashg'ulotlarni yuqori darajada tashkillashtirish va o'tkazish masalalariga alohida e'tibor qaratilyapti. Siz tasvirlarimizda merganlar shaharchasini ko'rib turibsiz. Bu yerda harbiy xizmatchilar merganlikning o'ziga xos jihatlarini o'zlashtirishadi. Amaliy mashg'ulotlardagi bunday yangicha yondashuvlar yurt himoyachilarini sohaning nozik jihatlarini puxta o'zlashtirishga xizmat qilmoqda. Qo'l hammasi mashg'ulotga kirishsin. Masofa 700 metr. Shamol chapdan o'ngga esmoqda. O'tot. O'quv mashg'ulotiga ko'ra, harbiylarga uzoq masofada joylashgan nishonni mo'ljalga olish vazifasi yuklatilgan. Ham hushyorlikni, ham ogohlikni yo'qotmagan holda berilgan vazifani o'z vaqtida muvaffaqiyatli bajarish talab etiladi. O'z o'rinda har bir yurt himoyachisi topshiriqqa mas'uliyat bilan yondashadi. Ushbu o'quv nuqtamizda merganlarni kinestetik sezgirligini, ularni mushaklar tonusini rivojlantirish bo'yicha mashq bajariladi. Bu merganlarga doimo bir xillikda otishga imkoniyat yaratadi. Jangga komandasi berganda kursant otib, payisaga otib, mo'jalga oladi. Bunda ko'z bog'langan holatda u payisaga yotdi. Yotish jarayonida u qondoq yelkasini qaysi joyiga tiraldi. Hammasiga e'tibor beradi. Ko'zi bog'loq holda mana shu narsani taxminiy yo'nalishini topadi. Bir so'z bilan aytganda qurol bilan bir tanu bir jonga aylanadi. Jangga. Har safar otib turishgandan so'ng o'zi o'ylaydi, nima xatoligiga yo'l qo'ydim. Har birida xatoligini tuzatib boraveradi. Va bu undagi mushaklar tonusining rivojlanishiga katta ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Jangga. Mergan belgilangan otish, niqoblanish va kuzatish san'atini mukammal o'zlashtirishi, birinchi zarba bilan nishonni yakson qilishi zarur. Bundan tashqari u quyidagi sifatlarga ham ega bo'lish kerak: diqqatni oshirish, sabr-toqat, aniqlik, qat'iyatlilik, xotirjamlik, yuqori darajada rivojlangan fikrlash qobiliyati. Bugun ushbu markazda yuksak jangovar tayyorgarlikka ega merganlar yetishib chiqmoqda. Qo'yilgan jangovar vazifani sifatli va to'laqonli bajarishda atrof muhitni yaxshi o'rganish va yashirinish, bir-birini so'zsiz tushunish muhim ahamiyat kasb etadi. Ayni damda merganlar bu boradagi kasbiy mahoratlarini Sirdaryo bo'yidagi tabiiy chakaloqzorlarda boyitmoqdalar. Hozir yurt posbonlari ulay joylashuv va mergan juftligining harakatlanishi, noqulay sharoitlarda merganlar harakati kabi amaliy mashg'ulotlarni bajarmoqdalar. Albatta, milliy armiyamizning doimiy jangovar shayligi uning saflarida xizmat qilayotgan harbiy xizmatchilar tayyorgarligining mukammalligi bilan bog'liqdir. Doimiy jangovar shaylik zamirida esa xatlarimiz daxlsizligi, osoyishtaligimiz barqarorligi va mustaqilligimizni ko'z qorachig'iday asrashdek ustuvor maqsad mujassam. Shu bois har bir posbon amaliy mashg'ulotlarda faol ishtirok etib, mahoratlarini oshirmoqda. Yuqorida ko'rib guvohi bo'lganingizdek, harbiy xizmatchilarimiz o'quvlarda faol. Ular kunni tungi ulab mashg'ulotlarda bilimlarini oshirib, ko'nikmalarini mustahkamlashmoqda. Surxondaryo viloyatida joylashgan Janubi G'arbiy maxsus harbiy okrugiga qarashli harbiy qismlarning birida o'tkazilgan sinov mashg'ulotlarida ham
artilleriya mutaxassislarining jangovar shayligi baholandi. O'g'lonlarning jismoniy tayyorgarligini sinovdan o'tkazish bilan boshlangan mashg'ulotlarda kasbiy ko'nikmalar ham nazariy ham amaliy jihatdan baholandi. Yaralangan bemorni xavfsiz hududga olib chiqish, aloqani o'rnatish va tiklash, ochiq maydonda himoyalanish, nishon joylashgan hududni aniqlash va tezkor qaror qabul qilish, artilleriya qurollarini jangovar shay holatga keltirish. Xullas, bu vazifalarning barchasida harbiy xizmatchilar o'z yo'nalishi bo'yicha egallagan bilim va ko'nikmalarini amalda namoyon etdi. Tungi sharoitlarda ham davom etgan mashg'ulotlarda artilleriyachilarning ayni yo'nalish bo'yicha birgalikdagi harakatlariga baho berildi. Muhim topshiriqlar kutilgandan-da a'lo darajada ado etildi. Yakunda yutuqlar tahlil etildi va kelgusidagi vazifalar belgilab olindi. Okrugga qarashli yana bir harbiy qismda esa jamoadagi o'zaro jipslik va birdamlikni yanada mustahkamlashga qaratilgan mashqlar olib borildi. Shartlar murakkab. Unda ishtirokchilarning tezkorligi va chaqqonligini, umuman jismoniy imkoniyatlari va kasbiy tayyorgarliklari, merganlik mahoratlariga qo'yilgan vazifani bajarish borasidagi ko'nikmalari chin ma'noda sinovdan o'tadi. Toshkent harbiy okrugiga qarashli harbiy qismlarning birida esa aloqachilarning soha bo'yicha ko'nikmalarini oshirishga alohida e'tibor qaratildi. Albatta, jangda aloqachilarning o'rni muhimdir. Chunki aloqa g'alabaning jon tomiri. Vazifa bajarayotgan guruh topshiriqning qay darajada ado etilayotganini yuqori qo'mondonlikka yetkazish va yana harakatlanish yo'nalishini olishda bu soha vakillarining ahamiyati katta. Mazkur ko'rgazmali mashg'ulotlarda ham harbiy xizmatchilar yangidan yangi ko'nikmalarga ega bo'lishdi. Jasorat maktabi loyihasidagi tadbirlar nafaqat yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishga xizmat qilmoqda, balki ertamiz egalarini harbiy kasbga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirishda, maqsadli rejalar tuzishda muhim ahamiyat kasb etyapti. Harbiy okrug hududlardan tayyorlangan lavhalarda shu xususda so'z boradi. Jasorat maktabi bu haqda so'z ketar ekan, aytish kerakki, u o'z nomiga xos ravishda yoshlarning matonatli, qat'iyatli, irodali yu aniq maqsadli etib tarbiyalashga xizmat qilyapti. Albatta, ertamiz egalarining biror bir kasb yoki hunar egallashi, tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yishi kelgusi hayot yo'lidagi eng muhim qadamlardan biri hisoblanadi. Ayni shu jihatdan mazkur o'quv yig'ini doirasida harbiy fanlardan tashqari sohaning malakali mutaxassislari tomonidan kasbga yo'naltirish bo'yicha nazariy va amaliy mashg'ulotlar o'tkazilib, unda yoshlar elektrik, avtoelektrik, santexnik, dvigatel ustasi, payvandchilik va chilangarlik kabi 10 dan ortiq kasb-hunar sir asrorlarini egallashyapti. Bundan tashqari yoshlarni tadbirkorlikka yo'naltirish bo'yicha hamkor tashkilot va tijorat banklarining yetakchi mutaxassislari tomonidan biznes treninglar o'tkazilib, yangi loyihalari qo'llab-quvvatlanmoqda. Kelajagimiz vorislari o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib etish maqsadida turli sport musobaqalari, taniqli sportchilar ishtirokida uchrashuvlar uyushtirilmoqda. Shuningdek, uch avlod hamda qo'mondon va yoshlar uchrashuvi kabi tadbirlar ertamiz egalarini ezgu maqsadlar sari yetaklayapti. Konsert dasturlari, turli zakovat va kitobxonlik tanlovlari ularning madaniy hordiq olishlari aql zakovatlarini yanada oshirishda muhim o'rin tutmoqda. 10 kunlik muddat bir qarashda ozdek tuyuladi, biroq bu vaqt ichida o'g'lonlar tamomila ham jismonan ham ma'nan shakllanib, o'ziga ishonchi baland, maqsadlari aniq shaxsga aylanadi. Jizzax tajribasi amaliyotda o'z so'zini aytdi. Mahorat maktabi o'quv yig'inini tamomlagan yoshlarning aksariyati ayni vaqtda o'z kasbiga, hunariga yoki biznesiga ega. Bugun barcha okruglardagi harbiy qism va muassasalarida Mudofaa vazirligi va mutasaddi tashkilotlar hamkorligida tashkil etilgan mahorat maktabi 10 kunlik o'quv yig'inida faol ishtirok etib, yoshlar kelgusi hayot yo'li uchun ishonch bilan yangi sahifalarni ochishmoqda. Bu kabi amaliy ishlar olib borilayotgan sa'y harakatlardan ko'rinadiki, yangi O'zbekiston chindan ham yoshlar mamlakati.